Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. Nasldor buzoqchilik fermasiga yangi partiya sut emdi, naslli buzoqlar kelgan. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bugungi sanamiz 14-avgust haftaning chorshanba kuni. Dastlabki xizmatlarim bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Jamoliddin aka. Va alaykum assalom. Charcha qolmayapsizmi? Yaxshi, yaxshi keldingiz. Yurgizyapsiz, xudo xolasa. Ha, mana o'xshaydi. Sementar, nemis. Har xilidan bor, xudo xolasa. Chempionlardan kelgan. 3 ta urg'ochisi bor aka. 3 ta urg'ochi? 3 ta urg'ochi. Qolgani bu qacha? Ha, 6 ta buqacha ekan, aka. 9 bosh ekan. 9 bosh buzoqlarimiz akana. Mana o'zi 3 ta qunajini yonma-yon turibdi, qarang. Mana shular-a? Ha, mana shu 3 chalasi qunaji. Xo'p, 2 ta sementar. Ha. Mana-si qora ollalardan. Sutni beradi lekin, qarang. Talpinishini qarang. Hammasi sutli molli bo'ladi. Ey, bo'lmoq chaqani. Izlab qoldik bu, dedishdi. Hozir uchariga payti bo'ldi-da, aka. Abetti TikTok ichar jag'varlar bilan. Inshaalloh. O'g'ri, o'g'ri. Bir-bir hammasini qulo raqamlari bilan aytib o'tsin. Ukalarim tanlashda igon sonroq bo'ladi. Mana, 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 mana. Mana chaqir. O'g'ri, seriyozlarda. Hozir bu yerda 9 bosh jam, ha? 9 bosh. 6 bosh erkak. Ha, bular xunajon o'tga kirib qopti ozgina. Bularni sotuvdi aka. Ha. Sal okamlar nima bo'lib bilmayman, xullas. Pul bo'lmay qolgan bo'lsa. Pul bo'lmay qoldimi, qassob pullarni bera olmadimi? Aha. Bo'lmaydi. Kelishtirib sotamiz bularni, xudo xolasa. Tonnalik buqachalar bo'ladi. Voy, akangizni oldiga boraymi, bundan yonmay turaylan shuga. Ha, chaqiring o'sha. Ha. Mana. Mana akalar buzoqlar. Ke. Buni vash ustiga buni. Qarang. Tirishlar. Bu raqami 64 ekan buni. Xunajon. 64 xunajon. Vashilagan. Qayerda sut bor ekan deb izlab yurdim, qarang. 10 kunlik aka bu. Jonivorni qarang. 10 kunlik xunajon. O'ta go'zal. Katta sigirni bolasi. Onasi 35 deb berib turibdi hozir kecha kun. Onasi? Necha pul qilib berasiz mana shu xunajon chaingizni? 5.5 million so'm. 5.5 million so'm. Dastakasi ichida. Anjondan Samarqandga. Bo'ldi. 64 raqamli. Ha. Oke, bir joyda qarang. Ha. 6 millionsidan Buxoro Surxondaryogacha dastakasi ichida. Hammasi. Hammasi. Bir joyda bo'lsa. Ha, ichida nima 5.5 ligi ham bor. 7-7.5 liklari ham bor-da. Aha. Bir joyda 6 millionsidan O'zbekiston bo'ylab bo'la qolsa. Qayerga bo'lsa o'sha ikkani. O'zbekiston bo'ylab ketdi. 4 kishi bitta bo'lib olsa ham shu pullardan ketaveradi. 9 tani bir joyda olganga 6 million. 6 million so'mda. Dastavka ichida. Qoraqalpog'istongacha, oxirgi stalbasigacha. Bo'ldi gapi. Mabodo. Taklachisi mol yetib bor. Mabodo shu Toshkent atrofiga yaqinroq qilib bo'lsa, nech bilan qilib beradi. Xayrini qilib beraman. Kelishtiriladi. Doim o'ke. Agar uchala xonachincha, men egalasiga nech pul so'rayapsiz? 14 million so'm. 13.5 bo'la qolsin. Alloh barakasini bersin. O'kam mazax qilsin, omaga o'kam. 13. 13.5 million. 13.5 million. Dastavkasi ichida. Ha. Samarqandgacha. Ha. Bu yoq Anjongacha. Buni hurmatli obunachilar, mana sizga. Toza sementar, munisi gibrid oka. Bu 3 millionlik sigir bo'ladi. Baqbaqalarni ham qarayman oka buni. Qo'ng'irodan ekan. Klass narsa bu. Zo'r ekan. Mana o'sa ham lekin sutni yorvoradigan bo'ladi. Bu ana nima ekan bu? Nemis sigir deb olasizmi endi bu, xudo xolasa. Cho'y. Ha, yotma bo'ladi. Sutga talash bu yog'i. Mo'lon kerishadi. 1.5 tonnagacha semiradigan bo'qala bo'ladi, xudo xolasa. Tirik vaznigacha bo'yapti shu 1.5. Donalabga na qilaylik, o'sha tirik vazniga bo'yapti. Donalabga o'ki qarang. Mana quloqni raqam aytaylik. 5.5 milliondan 6 milliongacha bo'lsa birinchisi. Aha, 5.5 dan 6 milliongacha. 25 mana. 25 mana. Buqacha bu? Buqacha. Mana shu narsa. O'tkizingan siz. Mana. Qarang, mana. Mana. Buni aytdik-ku hozir. 25. 25. Bunisi 76. 76 mana. Mana 76. 76. Hurmatli obunachilar, kimga qiziq bo'lsa, donalabga o'shanchi ko'rsatib qo'yapmiz mana. Tak. Bunisi 67. 67. Bu yoqqa mana burchakka o'tkazib qo'ying. 67 kimga ma'qul kelsa, 67 biz. Mana 25 oldi. Qaysi biri? Mana 25. Mana 25. Aha. Bor qoldilar uzun uzoq vobshe. Bu 4 to, voy, 4 to aga bir joyga olib qolsa bo'lmaydi, tayan to'g'ri ish qozi. Mana ma'lumisi 76 ekan. Aha, 76. 76 bilasiz. Aha. Chekidagi? Bunimiz 62 ekan. 62. Hammasi uzun uzun uzoqlar. Sifatiga qarab. Mol o'zi mana qadiga. Sog'lom. Yengilan sog'lom. 63. 63. Seriyoznisidan. Gala mana. Mana shu dela bo'ydi mana. Qora bo'ydan. Ketdi yana.
39. 39. Yoniga olib boringchi. Ye gap yo'q. Mana bu qalari o'zi alohida bo'ldi. Alohida bo'ldi. 6 bosh buqa bo'ldi. Mana mana bu ibamisi 6. Aka, 6 kara 6 36 bo'lar ekan. 35 ga sotdim bir joyda bo'lsa. 6 ta. Dastavkasi ham ichida. Qoraqalpog'istongacha. Martga mart. Yomringizdan baraka toping. Xudo barakasini beradi. Martlar berganga beradi Xudo. Mol ol mol sotadigan kun qilasan. Ha, bugun martdan mol olib, martdan mol sotadigan. Uchalasizchi. 13. Uchalasiga. 13.5, 5.5. Nech pul bo'ladi? 13, 14, 19 bo'lar ekan. 19 bo'lar ekan. 19. 18 ga berdim Anjondan Samarqand. Uchalasini ha? Mintallar. Uchalasini. Ikkitasi mintal, bittam 3 turg'i ochsin. Bo'ldi. Narxlar bombaymi bugun? Oke, Xudodan barakasini so'raylar. Odamlar rozi qilib pulni olaveringlar. Kelaveringlar, akalar. Xudodan barakasini so'raylar. Qolganmiz. Kim ochib ketadi? Mana. Oke, mollar ham sog'lom. Odamlar qasin cho'yib yursin mana. Katta sigirli bollari bular. Sotishdan maqsad fermer bari sutga ishlaydi. Shuning uchun sotiladi. Sigirlatib qo'yib yuborsa, bir pasta katta bo'ladi. Akalar olib ketdilar rais sentrdan. Bir pasta katta bo'ladi. Samarqandga ertangiga dastavkalarimiz bor. Urgutga, Navoiyga qo'shchiqarib olaveradi. Qo'shchiqarib olaveradi. Labo turadi, zing-zing chiqib ketaveradi aka. Mana bularni qarang aka. Ularni ko'ribchi, mol boqqingiz qistiydi. Boqqingiz kelmaydi, qistiydi. Mana qarang, mana qarang. Oke? Ha qarang. Ha qarang. Uzunligini qarang. Bular bir dunyo bo'ladi, oke? Molxonangizga kirsangiz qo'rqitib yuboradigan darajada bo'ladi. Bular bor ham tez katta bo'ladi-da ular. Juda tez katta. Buni jaydari beradi kattasini, lekin jaydari buni o'rnini bosa olmaydi. Kelajagi bor. Jaydari boqqanim ziyon qiladi, lekin kelajagi uchun oilaga bo'laveradi jaydari ham, lekin ko'p foyda yo'q. Seriozni ham molni qarang. Pechalasidek qashqasi. 63 quloq raqam. Ana shuniki olmoq. Va shu. Ha jonivor. Beg'amidan aylangan. Yo'ta. Qam juda yo'g'on narsa. Hammasi zo'r, aka. Puli bor odam olib boqsa maza qiladi, baraka topadi. Savdoingiz bersin, aka. Kelaverasizlar. Akalar, xudo xolasa, kelaverasizlar. Buzoqlarimiz sizlar kutyapti. Hammaga omad tilab qolamiz. Dastaka xizmatlari bor. Mabodo sut buzoqni emgisalang 39 gradus issiqlikda emdiraverasizlar, akalar. Kelaveringlar.